Dildagi mehringiz bo'lmasin ado, aziz boshingizni asrasin Xudo, qalbingiz doimo quvonchga to'lsin, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, qadrli kuzatuvchilar. Siz azizlar bilan go'zal dil izhorlar loyihasi orqali g'oyibona bo'lsa-da diydorlashib turganimizdan behad mamnunmiz. Bugun tavallud ayyomlarini nishonlayotgan barcha yurtdoshlarimizni shukrona kunlari bilan samimiy muborakbod etgan holda navbatdagi tabriknomani bugungi kun qahramonlaridan biri bo'lgan ajoyib inson Sardorbekka yo'llab qo'yamiz. Qani, ketdik. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sardorbek bilan bog'landikmi? Alo. Opa, o'zi ishlatganimdan keyin gaplashib bo'lmaydimi? Alo. Assalomu alaykum. Sardorbek bilan bog'landikmi? Rahmat, salomatmisiz, omonmisiz? Sizni bezovta qilib qo'ymadikmi? Sardorbek, ayni fursatlarda biz sizni O'zbekistondan go'zal dil izhorlar loyihasidan bezovta qilayapmiz. Loyiha boshlovchisi Marjona Fayzullayeva siz bilan g'oyibona suhbatlashmoqda. Bugungi chiroyli sana, tavallud ayyomingiz, shukronalik kuningiz muborak bo'lsin. Ilohim yaqinlar, qadrdonlar, oilangiz baxtiga hamisha sog' salomat bo'ling. Alloh umringizni ziyoda qilsin. Bilasizmi, Sardorbek, sizni bugungi quvonchli kuningizda kutilmagan noodatiy tarzda tabriklab, sizga unutilmas onlarni baxsh etishni niyat qilgan yaqin insonlaringiz nomlaridan bizning loyihamizga sizga atalgan samimiy tilaklar va go'zal dil izhorlari yetib kelgan ekan. Mana shunday syurpriz sovg'ani kimdan kutasiz? Taxminingiz bormi? Taxminim shu oilamdan onam maqsadi. Aha. Oilam telefon bilan. Albatta. Kelish. Bilaman kelishingda. Albatta, barchamiz bunday quvonchli kunlarda go'zal dil izhorlarni, samimiy tilaklarni o'z yaqinlarimizdan, qadrdonlarimizdan kutamiz. Ayni fursatlarda biz sizni turmush o'rtog'ingiz Madinaxon nomlaridan samimiy tabriklaymiz, xursand qilamiz. Hamda ushbu samimiy tilaklarga dadajoningiz Akbar aka, onajoningiz Shahlo opa hamda ukalaringiz Abbosbek va Shahzodjonlar ham hamrohlik qilmoqdalar. Sardorbek, aynidan ijozat bersangiz, biz uchun birozgina qimmatli vaqtingizni ajratsangiz, mehribonlaringizni siz uchun yozib yo'llagan go'zal dil izhorlarni sizga o'qib eshittirsak, tinglashga tayyormisiz? Ushbu ajoyib go'zal dil izhorlarni, samimiy tilaklarni turmush o'rtog'ingiz Madinaxon nomlaridan qabul qilasiz. Mehringiz oldida egib boshimni, Allohdan umringiz so'rab yuraman. Yuragi pokiza suyukligim, sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Oshiq qalbim ila duolarimda so'ragan baxtim, har qanday holimda ham meni tark etmagan va meni eng baxtli ayol qilgan sultonim. Mening hayotimni baxtga to'ldirgan umr yo'ldoshim. So'zlarda emas, Amallarda sevgi izhor qiluvchi mehribonim. 3 yil avval Allohim bizlarni juda go'zal tarzda uchrashtirdi va oradan vaqtlar o'tib bir oila bo'lishimizni, baxtli hayotimni siz birla o'tkazishimni nasib qildi. Meni eng baxtli ayol qilib, ortimda suyangan va ishongan qalqonim bo'ldingiz. Doimo meni xursand va baxtli qilishga intilasiz. Robbim turmushimiz davomida bizni ota-onalik baxtli ila siylab, siz kabi nurli va men kabi chiroyli qizimiz Sabinaxon bilan siyladi. Farzandimizning baxtli bolaligi va porloq kelajagini yaratish yo'lida sinovlarga duch kelsangiz-da, aslo taslim bo'lmay, oilangiz uchun harakat qilmoqdasiz. Har bir kunimiz va mehrga to'la oilamiz uchun siz bilan faxrlanaman. Boringizga shukur. Bugungi shukronalik ayyomingizda sizga eng samimiy tilaklarimni yo'llab qolaman. Musofir yurtlarda sizni Alloh o'zi qo'llasin. Siz bilan diydor onlarini intizorlik bilan kutib qolaman. Men sizni juda yaxshi ko'raman. Ilohim uzoq yillar ota-onamiz duolarini qilib, duolarini olib, ularning xizmatlarini qilib, eng baxtli juftlik bo'lib yuraylik. Yana bir bor shukronalik ayyomingiz muborak bo'lsin. Ko'nglimni siz uchun fidolik aylab, hatto o'zimdan ham asrab avaylab, jonimni muhabbat taxtiga saylab, sizni boringizcha yaxshi ko'raman. Har nafas, har tun, har nahorim bilan, bir umr yoz, kuz, qish, bahorim bilan, goh zorim, gohida ozorim bilan sizni boringizcha yaxshi ko'raman. Rashk bilan yondirib, rashk bilan yonib, dunyoda hammadan sizni qizg'onib, bir kuni o'lsam ham hurlardan tonib, sizni boringizcha yaxshi ko'raman deya ushbu she'riy sovg'ani hamda go'zal dil izhorlarni sizga cheksiz hurmat va mehr muhabbat ila turmush o'rtog'ingiz Madinaxon, oilamiz ustuni, farzandimning mehribon dadajonisi uchun deya loyihamizga yozib yo'llagan ekanlar. Biz esa siz uchun atalgan syurpriz tabriknomani sizga o'qib eshittirdik, Sardorbek. Rahmat opa. Rahmat. Bilasizmi, Sardorbek, siz bilan bo'lib o'tayotgan ushbu suhbatimiz loyihamiz tomonidan yozib olinmoqda. Ayni fursatlarda sizga ham imkoniyat beramiz. Marhamat, sizning ham ota-onangiz, yaqinlaringiz uchun atalgan dil so'zlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa, biroz fursatlardan so'ng mehribonlaringiz sizning ovozlaringizni tinglab xursand bo'lishadi. Marhamat, biz sizni eshitamiz. Birinchidan ota-onam sog' salomat bo'lsinlar, qo'shnimizlar, omon bo'lsinlar. Keyin oilamga rahmat deyman. Kutmagan edim. Bilar edim, kutmagan edim. Bilarim, qo'shnilar sog' salomat bo'lsin, yana hammalariga rahmat. Sizga ham rahmat opa. Rahmat, tashakkur. Allohim sog' salomat bo'lsin. Rahmat, samimiy tilaklaringiz o'zingizga hamroh bo'lsin. Sizni ham musofir yurtlarda Alloh o'z panohida asrasin, yomon ko'zdan, yomon nazarlardan asrasin. Ilohim sihat salomatlikda, bag'ri butunlikda oilangiz bag'riga qaytishlik sizga nasib qilsin. Ishlaringizga rivoj, omad, barakalar tilab qolamiz. Yana bir bor bugungi shukronalik ayyomingiz bilan sizni loyihamiz tomonidan samimiy muborakbod etamiz. Bugungidek quvonchli a'lo kayfiyat sizga doimo hamroh bo'lsin. Tug'ilgan kun ayyomlaringizni yaxshi o'tkazib oling, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat, baba. Sog' endi. Ishlaringiz bo'lmadi. Katta rahmat sizga. Rahmat, salomat bo'ling. Oy, quloq solgin zorimga, dildagi ozorimga, nurlaring soch beminnat safardagi yorimga, ul musofir yorimga. Quyosh, sog'inchlarim ko'p, rivoj topdi bunga yo'q iloj, mehrim nurlarini soch safardagi yorimga, ul musofir yorimga. O'zga yurtda dil bog'im, umr yo'ldosh hamrohim, panoh bo'lgin Allohim safardagi yorimga. O'zga yurtda dil bog'im, umr yo'ldosh hamrohim, panoh bo'lgin Allohim safardagi yorimga, ul musofir yorimga. Yomg'ir yog'sang mayin bo'l, begim, egnin qilma ho'l, sokinroq yog', bo'lma do'l safardagi yorimga. Bulut topmayin nihoya, ayt sevgimdan hikoya, boshlarida bo'l soya safardagi yorimga, ul musofir yorimga. Tun hijronga chora yo'q, sadoqatim dilda cho'g', bizdan ko'ngli bo'lsin to'q safardagi yorimni. Shamol, esib borib ayt, ko'z yoshlarim qo'rib ayt, sog'inaman men har dam safardagi yorimni, ul musofir yorimni.